أربعة لا تسألهم شيئا ولو كانت حاجتك في أيديهم: الحقود والحسود والبخيل واللئيم. Dört taife kimselerden gerçi ularning qo'llarida hojatin bo'lsa ham biron narsa so'rama. Demek dört taife kimseden biron narsa so'rashimiz kerak emas ekan. Gerçi muhtoj bo'lib tursak ham. Birinchisi nafrat, adovati bor kimsa. İkincisi hasadgo'y. Uchinchisi baxil. To'rtinchisi pastkash kimsalardan. Adovati bor odam sizga gerçi yaxshilik qilsa ham natijasini bilasiz. Hasadgo'y odam o'zi hasad qilib turibdi. Qattan qayerdan sizga yordam bersin? Baxil odam endi uni tabiatida baxillik bo'lsa bermaydi. Pastkash odam endi bularni ta'riflashga hojat yo'q.